Tedichamizni обзор qilamiz sizlarga. Mana, xudo xohlasa, ko'zlarigacha sim сетка, materiali juda zo'r. Ichlari ham juda zo'r, ko'zlari ham zo'r ko'radi. Bemalol bosib bosib ishlataverasiz. Porolondan mana kallasi bemalol o'ziga сразу keladi. Ko'rinishi mana shunday bo'ladi. Komplektiga qo'lqobi, patinkachasi, patinkalari ham juda zo'r qilib tayyorlab qo'yganmiz, без размер. Mana badani, badani ham semirtirilgan bo'ladi. Mana shunday. Mana bu ko'k yana. Yo'q, xuddi shunaqa. Ko'zlari sim, tumshuqchasi, ana bu yoqdan ko'rinishi ana. Hamma joyi porolondan. Bemalol мягкий, yengilgina yuvib yuvib ishlatasizlar, xudo xohlasa. Вообще zo'ridan ko'rinishi. Buni ham badanchasi, komplektga mana patinkasi и qo'lqopchasi. И ikkita qop ham beramiz. Solib olib yurishlaringizga, xudo xohlasa, qop ham juda materiali zo'ridan. Mana shunday обзор ana tedichalarimizni.